Bugun Osiyoda ekologik holati barqaror va yuqori ekologik standartlarga ega bo'lgan davlat Yaponiya. O'z tarixida atrof muhit ifloslanishi bilan bog'liq kasalliklar bo'yicha 4 ta jiddiy inqirozni boshdan o'tkazgan Yaponiya qanday qilib bugungi darajasiga erishdi? 1955-yilda Yaponiyaning Miya prefekturasida sobiq harbiy yoqilg'i ombori o'rnida neft kimyo majmuasi qurish boshlandi. Majmua 1959-yildan to'liq ishga tushdi va uning zahari havoni yuqori darajada ifloslay boshladi. Mahalliy aholi tomonidan neft kimyo korxonalaridan chiqayotgan zaharli gaz, tutun, shovqin va qo'lansa hidlardan shikoyatlar ko'payadi. 1961-yil o'rtalariga kelib, aholi, ayniqsa 10 yoshgacha bolalar va qariyalar orasida astma kasalligiga chalinish holatlari jiddiy oshdi. Nafas olish yo'llari bilan bog'liq turli kasalliklar ko'paydi. Bundan tashqari, majmua dengiz korfasida joylashgani va chiqindi suvlar yetarli ishlov berilmay dengizga quyilgani sababli suv manbalari ham ifloslanib, bir necha kilometr radiusdagi dengizdagi baliqlar ta'mi o'zgarib, soni va sifati pasayib ketadi. Baliqlar ifloslangani va yomon hidi bozorda qo'shimcha tekshiruvlarga, baliqchilar daromadi tushib ketishiga va ularning ishsiz qolishiga sabab bo'ladi. 1963-yilda xuddi shu hududning o'zida ikkinchi neft kimyo majmuasi ishga tushadi. Bu paytga kelib, ekologik ifloslanish qo'shni tuman va hududlarga ham yoyila boshlaydi hamda bu inqiroz tarixda Yokkaichi astma yoki Yokkaichi ifloslanishi nomlari bilan qoladi. Bu vaqtda Yaponiyada iqtisodiy o'sishga ustuvorlik berildi. Davlat va mahalliy hokimiyat idoralari ishlab chiqaruvchi kompaniyalarga yon bosdi va bu havo ifloslanishi hamda aholi salomatligi yomonlashuviga sabab bo'layotgani rad etiladi. 60-yillar o'rtalarida aholiga, ayniqsa bolalarga maktabda kuniga 5-6 martadan og'iz chayqashi va maska taqishi tartibi joriy etiladi. Maktablarda havoni tozalovchi moslamalar o'rnatiladi. Lekin ko'rilgan choralarga qaramay vaziyat yaxshilanmadi. Bu hududda bolalar o'limi ko'rsatkichlari o'rtacha umumiy ko'rsatkichlarga nisbatan 2 barobar oshib, har 1000 nafarga 36 nafarni tashkil etgan. Shuningdek, aholining o'rtacha umr davomiyligi qisqarib, hududda yashovchilar orasida xronik bronxit, bronxial astma bilan bog'liq o'lim ko'rsatkichlari soni oshadi. Namoyishlar, mahalliy aholi noroziligi va qarshiligi hech qanday samara bermagach, 67-yili da'vogar fuqarolar ekologiya ifloslanishiga sababchi bo'lgan 6 ta kompaniya ustidan sudga da'vo arizasi kiritishadi. Sudda jabrlanuvchilar sog'ligiga yetkazilgan zarar va neft kimyo korxonalaridan atmosferaga chiqayotgan zaharli havo o'rtasida bog'liqlik masalasi ko'riladi. 5 yil davom etgan sud jarayoni nihoyat 1972-yilda da'vogarlarning g'alabasi bilan yakunlandi. Sud qarorida jabrlanuvchilarga zararni qoplash ko'rsatiladi. Shu bilan birga, qarorda milliy hukumat va mahalliy hokimiyat idoralari kompaniyalarning atrof muhitga ta'sirini yetarlicha baholamay turib, hududga jalb etgani uchun mas'uliyat ularning bo'ynida ekani ta'kidlanadi. Bu g'alaba Yaponiyaning boshqa hududlarida ham ekologiya ifloslanishi bilan bog'liq jamoat manfaatlari uchun da'vo arizalarini qo'zg'atishga turtki beradi va Yapon kompaniyalarining ekologik mas'uliyati oshishiga xizmat qiladi. Ekologik va aholi salomatligi bilan bog'liq bu inqirozdan kechikib bo'lsa-da, Yapon hukumati to'g'ri xulosa chiqaradi. Birinchi navbatda ekologiya sohasidagi qonunchilik takomillashtirilib, sohani tartibga soluvchi bir qator yangi qonunlar qabul qilinadi. 60-70-yillarda tutunlarni nazorat qilish to'g'risida, suv sifatini nazorat qilish to'g'risida, sanoat suyuq chiqindilarini nazorat qilish to'g'risida, atrof muhit ifloslanishini nazorat qilish to'g'risida, havo ifloslanishini nazorat qilish to'g'risida va atrof muhit ifloslanishi natijasida aholi sog'ligiga yetkazilgan ziyonni kompensatsiya qilish to'g'risidagi qonunlar qabul qilinadi. 1971-yilda Miya prefekturasi tomonidan havo ifloslanishining oldini olish, atmosferaga tashlanmalar miqdori bo'yicha cheklovlar o'rnatish bo'yicha 5 yillik reja joriy qilinadi va bunga belgilangan muddatdan 1 yil avval erishiladi. Havo ifloslanishi darajasini monitoring qilish maqsadida 1960-yil oxiridan boshlab havodagi oltin gugurt oksidi va tushadigan chang miqdori o'lchana boshlandi. 62-yil yakunlarida havo sifatini avtomatik o'lchaydigan uskuna o'rnatiladi. 66-69-yillarda 28 gektar maydonda shaharning markaziy yashil bog'i barpo etiladi. 67-yili Miya prefekturasining atrof muhit ifloslanishi ahvolini doimiy o'rganish va tadqiqot qilish uchun atrof muhit ifloslanishi markazi tashkil etilgan bo'lsa, 71-yilga kelib Yaponiya ekologiya vazirligi tashkil qilinadi.
O'z navbatida kompaniyalar tomonidan ham atmosferaga tashlanmalar va chiqindi suvlarini tozalash hamda zararsizlantirishga qaratilgan chora-tadbirlar, filtrlar o'rnatish, bir necha bosqichli tozalash texnologiyalari joriy etish kabilar amalga oshiriladi. 69-yilda neft kimyo korxonalari va shahar hokimligi o'rtasida atrof muhit ifloslanishining oldini olish bo'yicha shartnoma imzolanib, ifloslantirish sharoitida korxonalar faoliyatini to'xtatib turish, shahar hokimiyatining ahvolini joyiga chiqib tekshirish vakolatlari belgilanadi. Shartnoma shartlariga rioya etilishi ustidan jamoatchilik nazoratini amalga oshirish uchun mahalliy aholi vakillaridan iborat qo'shma kengash tashkil etiladi. 1965-yilda Yokkaichidagi mahalliy hokimiyat tomonidan Yaponiyada ilk marta havo ifloslanishidan jabr ko'rayotgan fuqarolarning tibbiy xarajatlarini davlat tomonidan qoplash tizimi joriy etiladi. Ko'rilgan choralar natijasida atrof muhit ifloslanishi va aholi salomatligi bilan bog'liq yuzaga kelgan inqirozli holat to'liq bartaraf etiladi. Ekologik samaradorlik indeksiga ko'ra, bugun Yaponiya umumiy 57.2 ball bilan 25-o'rinni band etgan bo'lsa, havo tozaligi bo'yicha 78.9 ball bilan dunyo mamlakatlari ichida 13-o'rinni band etib turibdi. Bizda ham mana shunday choralarni qo'llash vaqti keldi. Shu paytgacha iqtisodiyotga ustuvorlik berdik. Endi ekologiyaga ustuvorlik berishimiz va toza havo orqali yuqori o'rinlarga chiqishimiz lozim.